Negativchilar, dushmanlar bir kuyib o'linglar. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan Sherzodbek. Xudo xolasa bir juda ham ajoyib yangiligimiz bor. Ya'ni bugungi videomizda mana Alloh nasib qilsa Tojikiston Respublikasidan kelgan akamiz hamma narsani aka ochiq oydin mana shu bizni Telegram orqali ko'rib, kuzatib borayotgan yaqinlarimiz, do'stlarimiz hammalari bir siz orqali bir ozmuncha bo'lsa ham bir tushunchani oladi degan umiddamiz. Xudo xolasa azizlar, 16 kishi, ya'ni Tojikiston Respublikasidan xudo xolasa mana shu mayda oxirigacha xudo xolasa vizaga podacha qiladigan bo'lyapti. Shulardan biri mana akamiz. Aka, meni mana qanchadan beri taniysiz, bilasiz va bizni kuzatib borayotganlarga biroz bir o'zingizni, nimangizni aytib o'tib keting, tanishtiring bir qator. Madaro akao همه چیزا میگم که ای اکام دروغ نمیگه. همه گپ بیش چی بگم راستای. مقصد میشوه که کمتر دیرتر میشه، میشوه که کمتر بروقتر. حاضر شانس گفته است که بسیار واکنسی اومده گیای بیایم بسپاریم که دم وقتا میمونه یا نمیمونه که تیار میشه میگه. خیلی خودتون میگم. اولی خدا یا ای اکام همون ریسکوات کرده، پول چی کرده؟ داکومنت‌ها را طوری کده استای، دروغ نگفته استای. من خودم باوری مقصد که کم کم باوری نمیکردم، لیکن حاضر 100% باوری میکنم. وقتشم بود، لیکن باور میکردم. همو چی بگم؟ برای سوم باشه، همو $350 گفتگیه، $350 چی بگم؟ برای приглашение، برای медстраховка گفتگیه. خیلی اوایل میسپاریم بعد چی میشود؟ Bilet, медицинский страховка, biletam, همه چیزاش در درین خودش. ویزا سپارشم بگردن یک کمه. همه‌اش خودش حل میکنه. شما سوم میسپارین، تمام خودتون جرات میکنین بسه. Tojikistonda qaysi rayonida? Qo'rg'ontepa Kuybesh. بسیار بچه‌ها مرا میدونن. همون حرکت کنید. من بسیار بچه‌ها رو گفتگیم. هر این یالغون نیسته، این دروغ نیسته. همش راستکی. خیلی بیاین اینا افیسشون هسته. در تاشکند هسته. بیاین خودتون برای مصلحت کنین، برای همه کارا رو بدونین، بعد سپارین. این خیلی میشه. اگر نه کدومی رسیده باشه، اما چقدر هم میشه تلگرام، واتساپ قطعا هم سپاریده میشه. من رای شما آدم میکنم. لیکن ما یگان سوم، یگان چی دادگی نیسته. من خودم همون گفتی گپا روی روز گرفته استم، هوایدا من گفته استم همین گپا را. 20-may sanasi haftaning seshanba kunidamiz. Xudo xolasa mana akalarimiz bundan 2 hafta oldin Bolgariya davlatiga vizaga podacha qilishgandi. Alloh nasib qilsa mana shunday kunda ko'rishli har bir aka-ukamizga, yaqin jigarlarga nasib qilsin. Mana shaxsan ko'zingizlarda oldinglarda xudo xolasa mana konvertlarni ochishadi, birgalikda rezultatlarni ko'ramiz. Hikmatulloga, Absattor aka, bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz, yaqinlarimizga, hammalariga bir qator ko'rsataylik. Har tartibda mana xudo xolasa vizalarni qo'lga kiritganliklarini birgalikda sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Alloh nasib qilsa mana ko'rishinglar mumkin. Bolgariya davlatiga mana ikkala akamizga vizalari chiqdi. Xudo xolasa bu 3 oy plus 3 oy, ya'ni 6 oylik bo'ladi. Xudo xolasa natijalardan mamnunmisizlar? Absattor aka, o'zingizni aka fikringizni bemalol bizni kuzatib borayotgan obunachilarga aytaverasiz. Rezultat, natija bo'ldimi aka mana? Xudo xolasa mana vizani oldik. Yaxshi, rezultat yaxshi, Xudoga shukr. Boshida bo'ladimi, bo'lmaydimi, o'rtada akamiz ham ozgina diqqat bo'ldi. Har bir inson vizaga topshirgungacha har xil o'y kuyda bo'ladi-da. Mana ko'ringlar, do'stlar, yaqinlar, biz har bir qiladigan ishlarimizni xudo xolasa mana rezultatlarini bizni kuzatib borayotgan obunachilarimizga va bizni qo'shni respublika davlatida ko'rib borayotgan insonlar diqqatiga mana sizlarga rezultat xudo xolasa. Xudo xolasa oldik mana Sherzodbekga rahmat. O'zinglar ham shamolinglar. Ishonmagandik o'zimlar. Ancha fevral oyida topshiruvdik. Общий 3 oyda 3 oyning ichida
Tezroq shoshilinglar. Hamisha Kelinglar. Allohim yuzimizni yorug' qilsin, chunki hech qaysi inson Yevropa davlatiga o'ynagani ketmaydi. Har bir inson o'ziga yarasha kamchiligi bo'ladi. Shu kamchilikni qilish uchun chiqiladi. Maqsad borib chiroyli ishlar, kam-ko'z qilish. Mana ekranda nomerlarimiz 2013 raqamida Telegram, 1515 raqamida WhatsApp, bemalol telefon qilib bog'lanishinglar mumkin. O'zbekistondagilar gazini bosinglar, 2 oy ichida chiqadigan bo'lyapti, xudo xolasa. Sizlar bilan Sherzodbek, xudo xolasa, mana shunday akalarimiz bilan ofisda o'tirib chiroyli video kontent qilishni nasib qilsin.